ir shosha pishib haligi to'satdan uyni birasi esdan chiqqan qog'ozlar, dokumentlar. Kecha 8da keladigan er 5da kelib qopdi-da, har kuni 8da keladi. 5da kelib o'zini kalti bilan eshikni ochsa, xotin kechirasiz, yalim yalang'och ochmishdi. Ayol kishi aqlli, kiyimim yo'q. Mani kiyadigan kiyimim yo'q. Endi mashina qilib yuraman, endi mashina qilib. Uyaling, ko'chaga ham chiqaman, mashina qilib oldi. Sharmanda bo'lasiz. Baga qara musulmon, kiyiming tiqilyapti. Yo'q, kiyimim yo'q. Er jahl bilan shkafni ochib, senga qancha kiyim kerak? Mana kiyim, mana kiyim, mana kiyim. Assalomu alaykum, mana kiyim, mana kiyim.